Kel oqal. Kel oqal. Assalomu alaykum. Sanjarbek Uskananing hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning shanba kuni 25 may 2024-yil. Biz Farg'ona viloyati Beshariq tumani o'sha mashhur Sartol mahallasidamiz. Ya'niki Ahrorjon, Otabekjon, Abrorjon, Nodirxon ukalarimizni fermalar kelganmiz, hurmatli ukalar, mollar chempionlardan kelgan. Shular haqida chiroyli qabzor qilib beramiz. Ekraningiz o'ng tomonida podpisatsiya tugmachasini bosib obuna o'qib qo'ysanglar, siz biz kirgizib borayotgan videolarimizni sizlardan bo'lib ko'rishga muyassal bo'lsa. Undan tashqari biz Telegram kanalimiz bor. Sanjarbek Uzum nomlangan. O'tib obuna o'qib qo'ysanglar, ukalarimizni firma manzil lokatsiyasini qo'yib qo'yamiz. Ana shu to'yxona. Yo'lda bo'yida. Kelaverasizlar. Nodirxona mana damda olib kelyapti. Molni tushirib qo'yib, a? Nodirxon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalom. Xudo xolasa. Kesalaman qiynalmay kelyapti. Rahmat. Yomg'irlarda, shamollarda. Har doim Beshariq shamoli, Beshariq yomg'ir aka. Beshariqda yomg'ir, Beshariqda shamol, shunaqa. Sandarxon aka, xudo xolasa, yangi partiya mollarimizni tushirib oldik aka. 55 bosh mol keldi Sandarxon aka. 55 bosh, a? 55 bosh. 55 bosh yangi partiya. Otabek. Assalomu alaykum Sanjarxon aka. Va alaykum assalom. Sizdan kelib oldingizmi aka? Qaysiz Otabek? Mana chempion mollarga, chempion mollar keldi aka. Rahmat. Xalq mazza qilayotgan narxlarda kelgan aka. Rahmat. Ko'rib turib, bir qo'llab ham, ikki qo'llab ham like bosib boradi aka. Xafa bo'lmasizlar, hali uzrimni ham so'radim. Haligi sizlarga podarkalar esimdan chiqib qopti. Yo'lda edi. Endi ketishda olaman. Keyin kelganda olib kelaman. Bo'ldi. Sanjarxon aka 55 bosh molimiz kelgan. Aha. 20 ta maydalardan Sanjarxon aka. Aha. 35 bosh kattalardan aka. Mollarni ertalab tushirganmiz Sanjarxon aka. Abror hali kelayotgandan gaplashdim. Aka mollar jo'natib yubordi, hali o'tmabsiz dedi. Abrorga ham aytib qo'ydim. O'zi aslida abitda kelishim kerak edi, bu yerda kech qolib ketdim, xafa bo'lmaysizlar. Yana aytishdi 350 ta dedimi yo 150 ta deb tushunmay qoldim. Internet WhatsApp gaplashdi. 350 ta Sanjarxon aka. 350 ta. 350 tasi olingan aka. 200 tasi yo'lda keladi endi aka Sanjarxon aka. 55 bosh kelgan aka bular. 200 tasi yo'lda. Ortilgan Sanjarxon aka. Mendan antenna chiqmay qoldi, internet ishlamay qoldi xullas. Shunaqa 50 ni eshitib qoldim-da, o'shanga so'raganim. Hozir esimga kelib qoldi. Nodirxon, Nodirxon, qalaysiz? Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Charchamasiz. Mollar tushirib qo'yib, va alaykum assalom. Xafa bo'lmaysiz. Tushirib qo'y, damda olib kelyapsiz. Rahmat. Yigitlar, mana shu tomondan boshladik, mana shu tomondan. Nima deysizlar, shu tomondan Otabek? Sandarxon aka? Sandarxon aka? Labbay. Aka xalqimiz aka. Aha. Akaxonlarim bor, oxirgi qismini kutsin, oxirida aka. Nimaga? Bomba bo'ladi aka, bomba. U yoqqa o'taymi? Oxirida qancha bo'ladi? Xalqimiz kutmagan narxlar bo'ladimi? Xalqimiz aka umuman kutmagan nimalar bo'ladi aka? Narxnomalar. Chempionsan, haqiqiy 3 mushketyorlar gap yo'q deganlar aka. Lakni oldindan bosib qo'ymasin Sanjarxon aka. Buni bolalar chempion bo'ladi. Oxirida bossin lakni, videoni ko'rsin aka. Videoni oxirgi qismi bo'ladi aka. Bo'ldi. Bularni ko'rsatavering Sanjarxon aka. Nodirxon ushlabding? Ayni ushlabding. Men o'tib olaydi. Oh, meni qiynashdi bular. Ketdi, qani bismillahirrohmanirrohim. Iloyim, egalarini o'z egalarini topib ketaversin. Jonivorlar, Ulabbek. Aka, mollarimiz aka, xudo xolasa tani joni sog' aka, chempionlardan xudo xolasa aka. Bir 6-ta 7-ta shoxli variantidan so'ragan akaxonlarimga ham bor aka. Bo'ldi. Hammasini to'qoldimi? Chunki aka, bir 6-ta ekan, 5-ta yo 6-ta shoxli variantidan bor aka. Qarang, sizlarda ham shunaqa bo'lyaptimi? 3 dona ekan. Men o'zimda ham odamlar telefon qilishadi-da. Kimdan mol bor, unaqa bunaqa desa, oldin to'qoladan deyishadi. Hozir shoxli bo'lsa ham farqi yo'q, olaveramiz Sanjarbek degan odam ko'payib ketdi, to'g'risi. Aka, qo'pol bo'lsa ham aytaman, xalqimiz aka ko'rib efektni. Mana mollar, endi bilishyapti-da. Nima deyapti bular Sanjarxon aka? Endi bilishyapti. Mikrofon talashmasdan. Sanjarxon aka? Balabbey. Bitta 35 bosh molimiz bor aka. Bu yerda 35 bosh, a? 35 bosh molimiz bor aka. Aha. Aka, o'n kattalarini ham ko'rsatib qo'ying Sanjarxon aka mana. Kichik podarka bo'pti-a? Podarka, podarka Sanjarxon. Yaxshi. Chataq, podarka chataqiga. Tashlanyapti. Sanjarxon aka, mana mana kattalardan aka. Katta. O, na kattani ajratingda o'zi. Mana. Ana 4 dan 5 dan ajratib qo'ymasdi-da, nanaqa? 3 tami
U bonusda da, senga bonusda. Labbay. Bu molimam aka katta ekan deb katta bahoda sotmoqchi emasman-da, o'shancha ajratib qo'ymadim. Ha, bo'ldi, tushunarli. Gapni ochib. Haydaylar. Bo'ldi, bo'ldi. Jag'imtaga bitta soldingiz, bo'ldi. Sanjarxon aka, bitta chiroy narxini qo'yib berishmi? Sanjarxon aka. Labbay. 11 milliondan. O. 10 ta. Nechta? 10 ta. Sekin. 11 milliondan 10 ta aka. Xo'p. Keladi zo'rini, eng kattasini 14 milliondan tanlab olaverasiz. Sanjarxon. 14 milliondan, ha? 14 milliondan. Mana 14 millionlik mollarni ko'rsatib qo'ying aka. O'zi 3 donami molimiz bor, Sanjarxon aka. 3 dona? 3 donami, 4 dona molimiz bor-da aka. Aha. 14 liga? 14 liga aka. Mana. Bo'ldi. Shular aka 14 ga chiqaveradi, obunachilarimiz aka. Eng oxirgi narxi 14 aka. Bo'ldi. Qarang, Otabek. Bu aka. Bitta aksariyat nech million molimiz ko'proq? Aka, bitta aksariyat molimiz 12, 12 yarim millionlik molimiz ko'proq, Sanjarxon aka. Aha. Sanjarxon aka? Labbay. Aka, eng qiziq varianti, eng qiziq holati. Xo'p. 35 boshda Ahrorjon yo Otabekjon to'xtatgan menga deganlarga. Ha. Bitta bombani, bombani eshiting, bombani. Otabek, nima deysiz? Sanjarxon aka? 35 boshda bir joyga olaman desa, Sanjarxon aka. Gapiring. 12 million 300 ming so'mdan bor baraka. Ana. Tinchlikmi? 12 million 300 mingdan, Sanjarxon aka. Bu nimani nimasi bu? Nima deysiz? O'tib bersa kerakmi? Nodirxon nima dedi bu safar? Aka? Nima dedi hozir? Hammaning o'rni bor. Ha? Sanjarxon aka, hammaning o'rni bor. E, xayri bor bolalarimiz aka. Bo'ldi. 300 ming so'm. Aytgan pulimga sotmayman, gap so'z yo'q. To'g'ri? Tukamni gapini oldim aka. Ana. Gap so'z yo'q. Aytgan pulimga sotmayman. 35 bosh bo'lsa, Sanjarxon aka, labbay. Realni qiling mana aka. Bering. Aka, o'sha gap-gap shior-shior. 12 million so'mdan 35 bosh bob bor aka bitta joy. Ana. 35 tasi. Bomba bo'lsin, bo'ldi aka. Bo'ldi. Yondirib qo'ydi. Yonsin, yonsin. Yonsin, kuysin, ha? Tamom aka, bo'ldi. Mashalloh. 12 million so'mdan shu bugungi kunda 35 bosh mol bir joyda bir qorab bob bor aka. Ana, chempion bo'ladi. Sanjarxon aka? Xo's. Mana mollar aka. 1000 bod o'zi to'xtatib turamiz. Dadam telefon qilishyapti. Hurmat aka, yuqori 1000 bod o'zi. Dadam telefon qolishuvdi, kechirasizlar. Ketdik, boshladik. Aka? Labbay. 12 milliondan Aror aka yondirib qo'ydi. Aha. 12 milliondan? Aha. Keladi Sanjarxon aka. Aha. Otabekjon xayrini o'tib ber deydi. Yana xayri bormi? Xayrini o'tib ber deydi. Aha. Keladi, gap-gap xayrini o'tib beraman aka. Uchini bolalardan bu sovg'a bo'ladi Sanjarxon aka. Ana endi chempion. Ana endi chempion. Ana chempion bolalar deb qo'ysin endi. Haydi, Xarodjon. Bunaqa narsalar aka, bunaqa hayvonlar xudo xolasa. Aha. Faqat Sanjarbek o'z chempion nomerading kanalda bo'ladi. Rahmat yigitlar. Xursandmiz. Qaranglar, nima? Agar mobodo degan savol bo'ldi endi. Sanjarxon aka, bitta gapda Otabekjon 12 tasini, 12 tasini, 30 tasini 12 milliondan berasamiz, Sanjarxon aka 30 tasi ham bor aka. Men savolimni oldin o'qib oldingizmi yo? Shu gapni aytadi deb o'yladingizmi? U gapni aytadi emas, obunachilarimiz uchun 5 ta kichkinasini chiqarib yuboradi. Sanjarxon aka? Sanjarxon aka, endi shu narsani aytmoqchi edim. Keladi-da, akaxonlarim, hozakamlar o'zi tegmayman, men 35 bosh molni to'xtat dedi menga. 30 tasi menga ma'qul olaman dedi. Kiradi, xohlagan yoqmagan mol 5 tasini chiqarib tashlaveradi. Ahror aka, 27 tasini desa-chi? Gap gap aka, 25 ta desa ham farqi yo'q aka, sotdim. Ana, eshitdingizmi Sanjarxon aka? 25 ta desa ham ketaveradi. Tilimizga javob berayotgan bo'lamiz, Sanjarxon aka. Aka, 10 tasini ham ajratib tashlaveradi, o'zlari yo'qmi? Teskari qarab turasiz? Teskari. Ash, keladi aka. Aha. 25 tasini tanlab oladi, 12 dan bor aka. Gap gap. Sizlar meni oldindan savolni. Ana, chempion bo'lar. Savolni qo'ygansizlar shekilliga sizlarda. Chempionlar qarang, Sanjarxon aka. Undan qarang. Jonavonlarni mashin. Xudo xolasa aytamiz aka, puliga arzimaydigani bo'lmaydi Sanjarxon aka. Xudo xolasa. Endi men savolim jiccha boshqacharoq edi. O'rtasidan bo'lib olsa qanaqa bo'ladi demoqchi edim. Bular undan ham ko'ra yana ham yengillik qilyapti. Qurbon aka. Sanjarxon aka. Labbay. Keladi, o'rtasidan bo'lib olar 12 dan bor aka. Undan ketaveradi? Ha. Agar siz aytgandek, tas 25 tasini tanlab olsa ham farqi yo'q. Gap gap aka bizda. Ahrorjon, ana shu tomonga o'taylik, bir nimadir bo'lsin. Sanjarxon aka, xalqimiz obunachilarimiz bir qator ko'rsatdi. Foni ko'rib oldik, xudo xolasa. Tamom aka. O'sha yerda ko'rsatamiz. Qarang aka, mana buni mollar bor, Sanjarxon aka, mana bular. 11 milliondan chiqib ketaveradi Sanjarxon aka. Unda-da. Mana obunachilarimiz uchun aka. Bo'ldi. Shunaqa mollar 11 milliondan chiqarib beraveramiz aka. 10 ta. 10 ta. Gap gap aka. Bo'ldi. Ketdik.
Ay, tamam ki. Şunu yakam, ayıttan aşırı tutuyor musun? Eytem ana. Labbe. Eytem ana, sık çoy, soğuk çoy, hemen yokta yer baktırsan. Hemen yok da. Oh. Ake, bomba bu ne? Yigirme baş sence Arhan ake? Yigirme baş mı? Ne var ki? Nadir Khan'a bitti yükü geldi ha? İşte. Bitti yükü bu ne? Aş, bu tamam ki, haydi olayım. Oldu ake, bak. O da sapken bunlar? Bunlar ake, satılgen mi onlar? Videoya çıkmazsan satılgen mi onlar? Sence Arhan ake? Da sap geliyorum onlar. Ne var ki? Ne be? Peki bir tane bir kol var ki. Aha. Bir tane Mickey Mouse var. Aha. Bakın o kadar konusu Ruby Miralis. Sence ona ki? Green Footler. Green Footler. Bir tane Mickey Mouse var. Nadirhan yoldan beri orası. Sence ona ki? Ne be? Bir tane hazır narkını cüze çat kekip koyu vermemiz ki. Çoy çoğulayı mı? Bir tane çoyu çoğayın sence ona. Nadirhan başında su var mı? Var var. Valla. Sence ona ki? Geçti bir şeylik. Bunları da karayın. Turuşunu karayın. Caniyle dediğim mallarda kim? Ularda karayın. Ne geçti? En kızgıcı. Bitti joydaki ne kızık oluyordu da. En yamanı. Bitti joydaki siyem ama dona dona. Bitti. Ot kızdır olsun ake. Bitti. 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 Kuru olar. Ötürü anca ot kızın. O. Bir de onun şahlısı var ake ikinci de gidiyor. Onu. Ana sekin. Haydi. Ot olsun. Haydi. Ana. Hop. Hop. Bitti video boyunca kuru olasa kurumada gidiyor. Ötküzün. Ne kişinin sakalı ötü getirdik oldu ne? Onu. Ötküzün halal olsun. Sen de hana gel. Bitti Avlikol, bitti Mickey Mouse. Aha. Mickey Mouse dedi ki, o da çempiyonu sen de hana gel. Çempiyon mu lazım olasa? Haydi. Olası da simeşini simintalları var iken. Var. Kanı var iken. Sen de hana gel, aşk oranı yapma. Daha olasa. Hadi, Otebey. O ake. Siz benim için yandırıyorsunuz kalsın odası da. Abunatçılarım için yandırıyorsunuz. Kutuşu yaptı, nahtı. Sence ona göre bitti de. Abunatçılarımızı kutturmuştu. Nahtı çoyluk boyu vereyim eke. Bitti ayetin ki. Eke 8 yarım milyonu 3'te koyu veremez sence ona göre. 3'te? Kere adı zorunu 10 milyonuna tellef git oraya. Hop. 10 milyondan sence ona göre. 10 milyon sonundan. 10 milyon sonundan. Labbe. Özür otobü. Gapingi oğlumum. Yine bitti neyse. Hop. Eke. Ahrarcan. Sen akasan, sen kuchsan degan joyiga bordim. Uchtasini aka, mana endi bitta o'zimni ko'rsatib qo'yinglar. 8 million so'mdan qo'yib beraman aka. Qancha beradi? 8 million so'mdan. Ana. Bob baraka degan joyiga aka. Shu gapimga bitta. Endi buni 20 tani bir joyiga, Otabek, qanchadan berasan degan savolga 9.5 milliondan bormadi. Oh. Ana baraka. Shetiga. Kelatda 25 ta olmoqchiman desa, 5 ta mana shetdan ajratib olasiz. Bu yerdan qo'shib oladi, a? Labbe. Yana bitta mini menga qarata olsangiz. Aha. Ahrojon sen kuchsanni bitta islatib qo'yadi aka. Aha. Ahrojon siz kuchsiz. 300 ming so'mdan shunday o'tib beraveraman. Yanami? Har bitta molni boshiga. Sanjarxon aka endi yondirib qo'ydi narxni. 2 dan 9 million 200 ming so'mdan. 9 million 200 dan. 20 bor. 20 bor. Mana. Bitta akaxonlarimni hoza akamlardan kommentariy kutib qolaman. Ana bo'lmasa. Hozirgi kunda bitta 300 yorardik. Bitta. Butun. Bu tomondan. Ahrojon bu yoqqa o'tib oling. Yana o'tkazing. Mol shuni ko'rib olsin. Agar siz 25 dollar degan bo'lsangiz, buni o'zi 10 millionga chiqaveradi. Aha. Buni ikkovi 9.5 dan. Bo'ldi. Uni o'zini o'zi 9 ga ham chiqaverasan, jar aka. Tushunarli. O'tkiz, bitta bitta shoshtirmasdan, bitta bitta o'tsin. 0 chempionlardan xudo xolasa. Mana. Ana bo'lsa. Nodirxon biz bugun qayerga ketib qolasiz endi siz? 92 dan barakani, 20 tani. Biz qo'shib olmaylar faqat, maylimi? Qo'shilmaydi aka. Qo'shilmaydi-a? Mashina ketaveradi. Xorazmga Jizzaxga xolasa Xorazmga xolasa Andijonga Andijonni xozakamlarimiz bilan Qashqadaryoga boramiz. Surxondaryoga? Qashqadaryoda qo'tarib tushib ketdi. Mana 20 ta. Kechasi Surxondaryo qayerga bordingiz? Surxondaryo tumani unaqa nima oti? Eskinga. Aytingiz Surxondaryo tumani. Surxondaryo qayerga obodlashadi? Abror gaplashgan aka uni Abror. Abror a? Haydaylar. Abrorga bilan men qo'shni aka to'g'risi aka men baraka narxatda shami qoldim aka. Aha. Haydaylar, qani? Yozib qo'yamiz aka, xudo xolasa uni. Bo'ldi. Videolari bor Abrorjonda. U ikkinchi marta olyapti-ku Surxondaryodagi. Ikkinchi marta olyapti, Abror aka. Xorazmga ham mol chiqib ketgan 30 boy Sanjarxon aka. Xorazmga. Ona Surxondaryodalik 35 ta oldimi? 35 ta. Nariga 26 ta oldi Xorazmlik. Yo 30 tami? Unga xabarlashsiz aka telefonlar. 26 ta chiqib ketdi. Kommentariyada kutib qolaman aka bir yozib qo'ying. 3 tasi. Aha. Addenni chiqib ketdi. Addenni keyin chiqib ketdi. Juda yaxshi.
Surxondaryolik bilan gaplashganman, Xorazmlik akalarimiz bilan gaplashganmiz. Sanjarxon aka? Labbay. Kim buni 20 tadan bir joyga olaman desa, aka Sanjarxon aka yutdim yaxshi mollarni. Mazza qildi aka. Sanjarxon aka kelyapti, men o'zim bor. Piyoz ko'p pishgan joy, piyoz dehqon. Ey, nima? Yo, ana unda u. Jalqo'rg'onmi, Qumqo'rg'on shunaqa? Ushbu yozib pishib bo'ldi. Jasur aka kelganlar bor. Ha? Mana u narsani 20 tadan bir joyda olgan odam bor. Lotariyasida bonus yutdi aka, jackpot. Jackpot xudo xolasa. 9 million 200 mingdan baraka Sanjarxon aka. 9200 dan baraka. Gap, gap. Agar mabodo keladi-da, yana 5 ta qo'shib ber desa, 5 ta o'zi mana shular ichidan ajratib beraman. Sanjarxon aka, 9 million 200 mingdan. Keladi 25 tasini aka. 9 million 200 dan baraka. Dastlabkiga. Dastlabkadan muammo yo'q Sanjarxon aka. Ye, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Uzr. Aka, tilimni adi chaqsin. Dastlabkani. Endi bizni aka, besharqa kelganingizda dastlabkani nima gapirmasangiz ham bo'ladi. Xo'p, tilimni adi chaqsin deyapman. Bo'ldi. 9 million 200liklarimda bular 92lar. Chempionlar. 92lar katta mana. Ki, Xurvat aka ikkilar, agar men o'zim tavsiya qilaman Sanjarbek us sizlarga. Sanjar aka, xohlaganlar to'xtab turing, men shunday gapiraveray. Mana shu yerdan 20 tani. Agar siz imkoningiz bo'lsa, mana shu yerdan yana 5 tani qo'shib oling. Xudo xolasa rahmat aytasiz. Kuzga bor rahmat aytasiz. Maza qildingiz. Andijonlik akalarimiz avjiga chiqdilar. Bu yerda bizning Namanganlik akalarimiz bor. Xushot turishibdi. Tiz urib qo'ysangiz bo'laveradi. Sanjarxon aka, 92dan oxirgi narximiz aka. Oxirgi narximiz aka. O'zingiz bilan talashmayapman. Ha. Omonlik bonus narxda qo'yib berdik aka. Ahlo, ey, nima Nozirxon, kechki payt baraka bo'lsa tiz olib chiqib ketavering-a. Ha, uxlab chiqyapsiz odamni olib. Miyadam oldi. Ahlojon. Xolalarim ham bas kelmaydi. Xorazm-a? Og'alarim men aka. Xorazm kuchli va Samarqandmi? Surxondaryo ham, Surxondaryo ham kuchayib ketdi hozir. Kuchayib ketdi aka. Surxondaryo ham yaxshi bo'lyapti. Sanjar aka, kelatdimda turib o'rtasini bitta yoradi-da, 92dan uni ham aka to'radi. Uni ham to'radi. Farq yo'q. Ey, gap-gap aka. Ey, mag'ali. O'rtasi 92 million bo'ladimi? Bilmayman. Bo'ldi, bor baraka 92. Hisob-kitobim yo'qolib qolyapti. Shu joyga. Ha, chempion bo'lardan. Gap yo'q. Sanjarbek us chempion deganlar aka, bitta-bitta. Bo'ldi. Yording bolalar degan joyiga. Rahmat, yigitlar. Sog' bo'linglar. 92 dan baraka. Hurmatli yigitlar, hammamiz so'rovimizga Allohim baraka bersin. Hammamizga ham shunaqa bo'lib qoladigan boqishlik nasib qilsin. Lekin u partiyani ham, lekin monopartiyani bor-ku. O'ta через чуть через много, много dedi, nima dedi? Qachon chiqadi shu bolalar? Negativ yozganlar yozib o'tiravering, boshqa qilavering, kim nima desa desin, potiladi. Ey, shu kunda potlatishdi bolalar. O'zim ham mazza qildim. Maktab boshqa unaqa bunaqa narsa yo'q, boshqa yo'q. To'g'ri. Mollar sumka qilib pulni olaman, lekin haqiqiy azizgulik narxlari qo'yishdi. Kim nima desa desin, gazni bosing. Imkoni bo'lsa bosinglar. Xudo xolasa aytayapman-ku. Iloji bo'lsa, ancha dalangiz bor, boshqangiz, bog'ingiz bor bo'lsa, shunday qilib qo'yib yuborasiz. Kuzda, noyabrlarda olib kirib keting. Sizga tekin mashin mollar kerak bo'lsa oyiga 1 million, 2 millionni tashib beradi. Men aytdi deysiz, xudo xolasa. Iloyim undan ham ko'p tashlasin. O'zimda agar imkoniyatim bo'lganda olib qo'yardim, hozir bizda imkoniyat yo'q. O'sha paytlarga yetkizsin doim. Xudo xolasa bunaqa bo'lganda o'zim deb hisob qo'yardim. Iloyim niyat qilamiz. Yigitlar, xursand bo'ldim, rahmat. Mabodo obunachilarimiz 2ta, 3ta olib kelganlar ham bemalol telefon qilaversin Sanjarxon. Bo'ldi. 2ta musofirda akaxonlarimiz telefon qilaversin. 2ta, 3tani ham o'sha 92, 9dan 9.5 molga qarab chiqarib beraveramiz aka. Bexijolat. 10 milliondan 8 milliondan 10 milliongacha Sanjarxon aka. Qarorga shunaqadimi? Men shunaqa dedi. Bularni keladi aka Sanjarxon aka. 11 million 800 mingdan oladi Sanjarxon aka. 11 million 800 mingdan aka. Deydi nima bo'lyapti? Mana shu gapni 3 ta olib qo'ying. Uni qarorga ham eshitdim. 35 taga solgan uchli bola Otabek. Ana bor baraka. Assalomu alaykum. Sanjarxon aka 11 million 800 mingdan 35 ta ham bir joyga olsa aka. Gap gap. Gap yo'q. Keladi 11 million 700 dan ana. Aka, ana chempion bola aka. Shu gapga laykni bosib qo'yaradi aka. Ukangiz to'yini aytib qo'ydingizmi? 20-chi dekabrga bo'lyapti. Nima bo'lyapti? 20-chiga Sanjarxon aka. 20-chi dekabrga to'y. Bo'ldi.